Bimarımız asosiy diagnozi sirroz pechen, sirroz kasalligi, partaningi gipertenziya, talog'ini kattalashi, spinalni megaliya bilan shu tashxis bilan shifoxonamizga yotqizildi. Analizlarni tahlil qilgan paytimizda, uzviy tekshiruv qilgan paytimizda shu diagnoz qo'yildi. 2018 yildan beri har 3 oyda, har 6 oyda muntazam ravishda kelib bizning shifoxonamizda yotib, kerakli bo'lgan tavsiyalarni olib, lichinani olib keladilar. Rejali ravishda bu klinikaga yotqizildi, asosiy diagnozlar bilan va bugungi ahvollar, umumiy ahvollari qoniqarli, yomon emas, lekin baribir qonlarida virus D bilan B virusi bor va bularda jigarlarda ozgina muammolar bor, jigari ozgina qotishi, ya'ni sirroz belgilari bor. Men 2018 yildan beri hakimjonga davolanib kelaman. Xudoga shukr, ancha yaxshi analiz lichenalari, o'zimni ancha yaxshi his qilaman. Men gepatit B, D bilan xronitski shu bilan kasallanganman. Xudoga shukr, shu hakimjonga kelgandan beri Allohga ming qatla shukr, ancha yaxshiman. Shu Sabadarmon klinikasida 2021 yildan beri davolanib turaman. Bu klinika ancha yaxshi. Shu hamshiralari ham, ovqatlari ham, shart-sharoitlari ham ancha yaxshi, Xudoga shukr. Kimda kim sog'ligida muammo bo'lsa, shu klinikani, o'sha laboratoriyasini ham, doktorlarni ham, o'zi apparatlarni ham shu Sabadarmon klinikasini tavsiya qilaman.